O'tirish og'ir ish kuni davomida yaxshiroq yana nima bo'lishi mumkin? Lekin ko'pchiligimiz faqat o'tirgan holda ishlaymiz. Keyin bo'sh vaqtimizni ham kompyuter yoki televizor qarshisida o'tkazamiz. Bunday turmush tarzi tanamizga qanday ta'sir qiladi? Javob sizni hayratda qoldiradi. O'tirishingiz bilan mushaklarning elektr faolligi sezilarli darajada kamayadi. Kaloriyalarni yoqish tezligi daqiqasiga 1 kilokaloriyaga tushadi. 3 soatdan keyin tomirlar 2 baravarga torayadi va buning natijasida qon aylanishi buziladi. 24 soat mobaynida tinmay o'tirsangiz, tanangizdagi insulin glyukozani ushlab turish qobiliyatining taxminan 40%ini yo'qotadi. Bu ikkinchi toifa diabet xavfini oshiradi. Davomi yanada yomonroq. 2 hafta kundalik 6 soatlik o'tirishdan so'ng LNP xolesterin darajasi boshqa yog'lar bilan birga ko'tariladi. Bu esa vazn ortishi xavfini oshiradi. Bundan tashqari, yog'larning parchalanishi uchun mas'ul bo'lgan fermentlarning faolligi pasayadi. Uzoq vaqt harakatsizlik tufayli mushaklaringiz buzila boshlaydi. Vaqt o'tishi bilan ularning qisqarishi zaiflashadi va qon aylanishiga jiddiy ta'sir qiladi. Agar siz muntazam ravishda mashq qilsangiz ham, mushaklar harakatsiz o'tirgan holatiga qaytaveradi. Va eng yomoni, tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, harakatsiz turmush tarziga qarshi kurashmaslik, chekishni tashlashga harakat qilmaslikdek gap, bir yil o'tgach salbiy natija o'zini ko'rsata boshlaydi. Ba'zi tadqiqotlar shuni ta'kidlaydiki, ayollarda o'tirish ko'pincha har yili suyak massasining taxminan 1% yo'qolishiga olib keladi. Siz miyangiz tanangizdan muhimroq deb o'ylaysizmi? Jismoniy faollik miyani kislorod bilan to'yintirishga va kayfiyatni ko'taruvchi gormonlar ishlab chiqilishiga yordam beradi. Agar biz harakat qilmasak, miya sekinlashadi. Ehtimol eng hayratlanarlisi shundaki, har kuni 6 soatdan 10-20 yil o'tirganda siz hayotingizning bebaho 7 yilini yo'qotgan bo'lishingiz mumkin. Masalan, yurak xastaligidan o'lish xavfi 64%ga, prostata saratoni yoki ko'krak saratoni xavfi esa 30%ga oshadi. Taxminan hisob-kitoblarga ko'ra, har bir kishi kuniga atigi 3 soat yoki undan kam vaqt o'tirsa, umri taxminan 2 yilga uzayishi mumkin. Oddiy qilib aytganda, bizning tanamiz harakatsiz hayot tarzi uchun yaratilmagan. 8 soat o'tirib ishlash, har kuni kechqurun televizor ko'radiganlar uchun ham, sport zaliga boradiganlar uchun ham xavflidir. Bu tom ma'noda halokatli tugashi mumkin. Videoga like bosing, Expert Media kanaliga obuna bo'ling. Kommentariyalarda o'z fikr-mulohazalaringizni qoldiring. Bizni kuzatib boring.